Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Jalil Do'stonbek. Do'stlar, bugungi videoyimiz yosh bloggerlar, ya'ni YouTube'da yangi kanal ochgan insonlar uchun bo'ladi. Ya'ni ko'pchilik insonlar YouTube'da videolarida muzikalarni qo'yganda, bu muzikalarni qayerdan olyapsiz? Nima uchun sizga avtorski prava urmayapti degan savollar juda ko'p insonlar beradi. Biz avtorski prava muzikalarni olishni yoki ohanglar, ya'ni spis ovozlar bor, masalan, biron-bir narsaning uskunaning ovozlari yoki biron-bir shunga o'xshagan moslamani ovozlarini olish, ya'ni biz avtorski prava, o'shani qanaqa usullar bilan olishni bugun bir nechta yo'llarni ko'rsataman. O'sha usul orqali siz xohlagan usulingizda muzikalarni topib, biz avtorski prava, biz narushenie o'zingizni kanalingizga, videongizga qo'yib montaj qilishingiz mumkin. Qanday boshladik? Birinchi eng oson usullardan biri bu o'zimizning YouTube kanalimiz. Demak, o'zimizning YouTube kanalimiz kirganimizdan so'ng YouTube kanalimizga kiramiz. Demak, bu yerda mana bu yerda sozdat degan bor. Meniki hozir Gmailim, o'zimning Gmailim o'zbekchada bo'lgani uchun hamma narsa meniki o'zbekchada. Kanallarim, nastroykalar, Google'lar hamma-hammasi o'zbekcha o'tib ketgan, chunki avtomatikli o'zbekchaga o'tib ketadi. Shuning uchun sizda bu yerda mana bu yerda hozir ko'rsataman, chizib ko'rsataman, harakat qilib. Mana bu yerda sizda bo'lishi mumkin. Mana yaratish deb yozib qo'yibdi, lekin bu yerda sizda sozdat degan yozuv bo'lishi mumkin. Mana bu yerda mana ko'rib turganlaringizdek, mana shunaqa kameraning emblemasi to'shni bo'ladi, faqat yozuv o'zgaradi. Ya'ni sozdat. O'sha yerga kirishimiz kerak biz. Kiramiz. Va kirganimizda mana bu yerda avtomatik o'sha muzikalarni chiqaradi. Va biz mana bu yerda janr, ya'ni qanaqa kategoriyaga ega muzikalar, rok, kinolardan olingan muzikalar, bayram ohangi, bolalar uchun hamma-hammasi. Mana bu yerda nima orqali chalingani, baraban, gitara, shunga o'xshagan karnay, surnay degandek eng samgulon mistasi mana bu yerda bizni. Shuni kanalimizga qo'yib reklama qilishimiz uchun mana bu yerdagi mana yozuvga bosishimiz kerak. Mana mualliflik huquqi ko'rsatish degan joyga bosib, mana bu yerga mualliflik ko'rsatish talab etilmaydi. Ya'ni ruschada bo'lsa, avtorski prava не требуется deb yozilgan bo'ladi. Sizda balkim avtorski prava не требуется deb yozilgan bo'lishi mumkin, menda o'zbekcha. O'shanda mana shuni belgilashimiz kerak. Mana belgilaymiz va avtomatik skaner qilib, o'sha avtorski prava muzikalarni olib, avtorski prava yo'q muzikalarni qoldiradi bu avtomatik. Bu narsani juda ko'p insonlar bilishi mumkin. Va yana bitta juda zo'r sayt bor, bu saytni hozir ko'rsataman. Bu yerda ham har xil muzikalar topishingiz mumkin. Mana bu sayt, bu saytning adresini Telegramga tashlaganimda video tagida ham va mana shu videoda YouTube kanalining video tagida ham, kommentariyada ham yozib qoldiraman. Demak, bu saytimizning nomi SoundCloud menda o'zi yozilgan. Kiramiz va mana bu yerga kirganimizda inglizcha bo'lishi mumkin, ya'ni ingliz tilida bu sayt, inglizlar tomonidan yaratilgan, amerikaliklar. Va mana bu yerda biz registratsiyani o'tishimiz kerak. Mana bu yerda ko'rib tursa, men registratsiyadan o'tganman. Bu yerda o'zingiz ruschani registratsiyadan o'tishingiz ham mumkin yoki через Google Gmail orqali ham registratsiyadan o'tishingiz mumkin. Va inglizcha tushunmasangiz, mana bunaqa qilib kompyuter orqali ruschaga o'tib olishingiz mumkin. Shu sizga udaliroq bo'ladi. Va biz mana bu yerdan qanaqa qo'shiq topishimiz mumkin. Masalan, men ko'proq videolarimga shuhrat muzikalarini qo'shishga harakat qilaman. Masalan, mana Danke degani mana Danke. No, Danke deyish. Mana bosaman. Va bosganimda mana bu yerda qo'shiqchilarni, artistlarni yoki guruhlarni chiqaradi. Men mana bu yerdan track, ya'ni muzikani qo'shiqlarga bosaman. Hozir inglizchada turibdi. Ruschaga o'tishga harakat qilamiz. Ruschaga o'girilmayapti shekilli. Negadir? Ha, ruschada o'zi ruschada degan, uzr. Demak, biz nima qilishimiz kerak bu yerda? Bu yerda ruschaga o'girilmayapti, men bir bor, yana bir marta shu sahifani yangilab, bir marta ko'rachiman, stressga o'tdik. Endi ruschaga qo'yaman. Mana ruschaga qo'yganimdan keyin, mana bu yerda hozir avtorski pravasi bor, muzikalar ham bor, avtorski pravasi yo'q muzikalar bor ham bor. Buning uchun nima qilishimiz kerak? Mana bu yerda slushit degan muzika joyi bor, ya'ni kategoriya, nastroykasi mana bu yerda turibdi. Ko'rib turganlaringizdek, o'sha yerda izmenine v prodaji, ya'ni bu muzikalar sotilishi mumkin degan joyni belgilashimiz kerak. Belgilaymiz va raz avtomatik skaner qilib bizga Danke, ya'ni shu o'ynash uchun qulay bo'lgan muzikalarni YouTube kanalimizga qo'yishimiz mumkin bo'lgan, ya'ni YouTube ga videomizni qo'shib montaj qilishimiz mumkin bo'lgan
videolarni kerak bo'ladigan muzikalarni chiqaradi. Masalan, men hozir masalan qo'rqmasdan mana shu muzikalarni qo'yib ko'rsatishim mumkin har birdan sizlarga. Mana masalan. Va ko'rib turganlaringizdek, mana shu qo'shiqlarning qo'rqmasdan turib, hozir sizlarga qo'yib eshittirib ko'rsatyapman. Sababi bu qo'shiqlarda avtorskiy prava yo'q. Chunki men bu yerda avtorskiy prava talab qilinmaydigan joyini belgiladim. Shu orqali biz bemalol xohlagan qo'shig'imizni mana bu yerda iloji boricha ingliz tilida yoki rus tilida yozsak, iloji boricha topishimiz osonroq bo'ladi xohlagan narsamizni. Va yoqtirib qolgan qo'shig'imizni masalan yoqtirsak, например, mana shu ishdan qo'shimni yoqsa, mana bu yerda mana yuzakchani belgilaymiz va bizni profilimizga avtomatik tushadi. Ya'ni biz xohlagan momentda mana yoqtirganlar ichida, mana yurakchalar ichida topishimiz mumkin bu narsani. Mana yerda turibdi mana. Yurakchalar mana Lubi. Mana yoqtirganlar ichida turadi bu narsa. Agar biz mana shu yurakchamizni shunday pastiga belgilab qo'ysak va ko'chirib olishimiz uchun mana bu yurakchani bosishimiz kerak. Mana yurakchani bosamiz va avtomatik sichqacha tiqib olib o'zimizni videomizga montaj qilishimiz mumkin. Shu orqali biz qiynalmasdan o'zimizni videomizni biz avtorskiy prava, biz narshuni o'qilgan muzikani qo'yib montaj qilamiz. Bugungi video ham shunday iborat edi. Kimda qanaqa savollar bo'lsa, ya'ni videoni tushunmay qolgan joylaringiz bo'lsa yoki yangi kanal ochgan sizlarda bo'lsa, ya'ni qanaqadir muammolar bo'layotgan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringizlar, men sizlarga yordam berishga harakat qilaman. O'zimni qo'limdan kelganicha, bilganimcha yordam berib, sizlar ishlaringizga omad tilagan holda bugungi videoni tugatamiz. Hammaga xayr, sizlarning jalb do'stlik bo'lsin.